Assalomu alaykum hammaga, xayrli kun. Hammada mana shu savol: Delight Lux. Delight Lux bu женский гель, женский va мужской гель. Buni ayollar vaginalga ishlatsa bo'ladi, orqa kanalga ham ishlatsa bo'ladi, erkaklar faqat orqa kanalga ishlatish kerak. Bu Delight Luxni ichida sakkizta dona shprits bo'ladi. Buni man ochib ko'rsatganman, lekin hali ishlatilmagan. Mana shunaqa ichida paketda sakkizta dona bo'ladi va bu sakkizta dona sizga 16 kunga yetadi. Mana shunaqa holatda shprits, bu tomonida probkasi bor. Mana shu probkani olib, tepadagini ochib, tagidan mana shunaqa holatda ishlatamiz, tagidan suramiz, ya'ni tepaga qarab suramiz. Ayollarga man shunaqa maslahat beramanki, bitta shpritsni ikkiga bo'lib ishlatish kerak. Ikkiga nima uchun? Bu baribir oshiqchasi tashqariga chiqib ketmasligi uchun buni bittani ikkitaga bo'lib, 2 kunga bo'lib ishlatamiz. Qanaqa holatda? Probkasini oldik, mana bu tepasida yopilib turgani tagidan suramiz. Orasiga siz barmog'ingizni qo'ysangiz, mana shu barmog'ingizni qo'ysangiz, shu barmoqqacham sursangiz, bu yarmisi bo'ladi. Vaginalga ayollar ishlatadi. Erkaklar ishlatadigan bo'lsa, buni bittasini bittada ishlatib, через день ishlatadi. Ya'ni buni qanaqa payt ishlatadi? Mutlaq uxlayman, bo'ldi, yotaman, boshqa turmayman degan paytda ishlatasizlar. Man doim shu javobni aytaman: bo'ldi, hamma ishinglarni bitirib, aynan mana shu so'zimga e'tibor beringlar, hamma ishinglarni bitirib, bo'ldi, uxlashga yotdim degan paytinglarda ishlatish kerak. Ayollarda juda ko'p savollar bo'ladi: hayz paytida ishlatish mumkin emas, er xotin aloqa qilishdan keyin albatta ishlatilinadi. Iltimos, buni judayam chuqur tushuntirib o'tirish kerak emas. O'sha gapimga faqat e'tibor beringlar: hamma ishinglarni tugatib, yotishga, ya'ni uxlashga yotganinglardan mana shuni ishlatasizlarda, shu bilan uyquga ketasizlar. Bo'ldi, boshqa hech narsa qilish kerak emas, faqat uyqudan oldin. Va ayollar ishlatib bo'lgandan keyin qolgan yarmisini yana yopib, ertasiga olib qo'yasizlar. Hech qanaqa infeksiya, hech narsa bo'lmaydi, qo'rqmanglar. Bu necha yildan beri ishlatilib kelinyapti, hech qanaqa hali жалоба bo'lgani yo'q. Ertasi kuni ishlatib, keyingi kunga yangisini ochsanglar bo'ladi. Bu bir paytni o'zida ham ayollarga, ham ko'krakka ta'sir qiladi, почка ga ta'sir qiladi. Ko'krakdagi, misol uchun, bez bo'ladimi, mastopatiya, boshqa narsa. Erkaklarda ham xuddi shunaqa почка ga ta'sir qiladi. Undan tashqari, ularda ham shu prostata, adenoma, jinsiy zaiflik, hammasiga ta'sir qiladi. Judayam zo'r narsa, ishlatsanglar, albatta foydasini ko'rasizlar, bu mahsulotni sevib qolasizlar. Bu Delight Lux.